ko'rsatmoqchiman. 100 mingtalik so'm. Mana bu esa podelka. Kimdir podelka tashlab ketgan ekan bizga. Men internetda ko'rardim videolar, ishonmasdim. Mana bizlar o'zimizga ham qo'yib ketdik. Bu juda ham attestatsiya qilish juda ham oson. Qarachi, kimdir podelka qilib, hamma yoqqa 100 mingtaliklar chiqarib qo'ygan ekan. Bizlarga ham yetib kelibdi, bilmayman kim qilgan. Jinoyatchini ushlab qamash kerak. Ehtiyot bo'linglar, pul olayotganda bittama bitta hisoblanglar. Android, tamam mı?